Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston tarixi telekanali muxlislari. Ibtido ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Bugungi mavzuimiz suv. Biz u haqda nimalar bilamiz o'zi? Tanamizning asosiy qismini suv tashkil qilishi-yu, unga bo'lgan ehtiyojimiz kattaligidan boshqa deyarli hech narsadan bexabarmiz. Lekin bizni bugun suvning o'tmishi, uning unga bo'lgan insonning munosabati, u bilan bog'liq urf-odatlar va hokazolar haqida bugun suhbatlashish uchun studiyamizga ekspertlarimizni taklif qilganmiz. Marhamat, ular bilan tanishib oling. Tarix fanlari doktori professor Adham Ashirov hamda O'zbekiston Milliy universiteti tarix fakultetining katta o'qituvchisi Nabijon Narziyev. Assalomu alaykum, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Hurmatli ekspertlar, mana hozir aytib o'tganimdek, biz suv bilan bog'liq deyarli hech narsani bilmaymiz. Juda ko'p insonlar suvning o'tmishi, uning o'tmishi borligini ham bilmaydi o'zi aslida. Lekin bizni suv bilan bog'liq umuman insoniyatni, nafaqat bizning hududlarda yashayotgan insonlar, umuman insoniyatni suvga bo'lgan ehtiyoji, u bilan bog'liq juda ko'p urf-odatlar borligi haqida eshitganmiz-u. Aniq faktlarni bugun sizlardan eshitmoqchi edik. Adham aka, marhamat. Siz bu borada o'zbek tarixchi olimlari ichida eng ko'p ilmiy ishlar, tadqiqotlar o'tkazgan inson sifatida sizdan bugun juda ko'p narsa umidvormiz. Rahmat, juda to'g'ri ta'kidladingiz. Haqiqatan ham kishilik jamiyat tarixi qancha bir uzoq davrlarga borib taqalsa-da, misol uchun kishilik jamiyat tarixida qancha muhim voqealiklar, turli xildagi ijtimoiy, siyosiy, madaniy jarayonlar bo'lgan bo'lsa-da, lekin suvning tarixi, suvning o'tmishi kishilik jamiyat tarixidan bir necha million yillar uzoqroq bir tarixga borib taqalishini ko'rishimiz mumkin. Suvning tarixi to'g'risida gapiradigan bo'lsak, suvning inson hayoti, umuman tabiatdagi o'rni to'g'risida gapiradigan bo'lsak, yerda bu ona sayyoramizda yerda bir hayot paydo bo'lgan zaminlardan, o'sha vaqtlardan boshlab turib, qariyb bir 4 milliard yillik tarixga egadir. Suvning bu o'tmish tarixi yuzasidan, agar suvga bir imkoniyat beradigan bo'lsa, bu koinotning tarixini so'zlab beradigan bir unsur deb aytishimiz mumkin. Suvning tarixi, o'tmishi to'g'risida juda ham ko'plab allomalar, buyuklar, davlat arboblaridan tortib turib, tarixchi-yu boshqa soha mutaxassislar shug'ullanishgan, bu to'g'risida qalam terishgan, turli kitoblarni yozishganini ko'rishimiz mumkin. Agar suvning o'tmish tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, suv yerimizda, ona sayyoramizda hayotning bir sarchashmasi, hayotning mavjudligi nafaqat inson yoki tabiatdagi barcha tirik mavjudotlar uchun eng zarur bo'ladigan bir unsur deb hisoblashimiz mumkin. Yerda o'zi hayot paydo bo'lishi uchun suv kerak, to'g'rimi? Albatta, albatta. Hozir ham planetalardan izlaymiz-ku. Albatta. Qayerdagi suv bor ekan, u yerda hayot bor deyiladi. Shu jihatdan biz ko'rishimiz mumkinki, suv nafaqat tiriklik uchun bir muhim bir unsur hisoblanadi. U turli ko'rinishda, turli shakllarda, misol uchun suvni biz 3 xil ko'rinishda ko'rishimiz mumkin. Suyuqlik, bug' va qattiq muz ko'rinishida ham ko'ramiz. Va bu ko'rinishlarda turli xil o'ziga xos bir xususiyatlarini, turli xildagi bir jihatlarni ko'rishimiz mumkin. Suv turli diniy e'tiqodlarda, turli marosimlarda, urf-odatlarning asosiy bir o'zagiga aylanganligini ko'rishimiz mumkin. Umuman tirik mavjudotni, insoniyatning biz ko'rishimiz mumkinki, hayot faoliyati davomida har bir inson o'rtacha shu 35 tonna suvni iste'mol qilishini mutaxassis olimlar bugungi kunda yanada bunga talab, ehtiyoj oshib bormoqda. Hattoki suv bilan bog'liq o'sha davolash uslublari, davolash yo'llari o'ylab topilmoqda. Yoki bo'lmasam har bir insonning tana qismlarining qariyb 70%dan ko'prog'i suvdan tashkil topgan deyishadi. Bundan tashqari bizning oziqlantiruvchi miya faoliyatimiz, miyamizning qariyb 90%dan ko'prog'i suvdan iborat edi. Yoki bo'lmasam bizning qon tomirlarimizning 95% suvdan iborat deyiladi. Demakki, biz o'zimiz suv bilan doimiy ravishda bog'liq bir mavjudot ekanmiz. Nafaqat biz, hayvonot olamini, tabiatdagi barcha unsurlar uchun, hayot faoliyati uchun suv zarurdir. Suvsiz hech bir insoniyat, bu yerdagi nafaqat insoniyat,
canavarlar ya ki usumlikler dünyasını biz tasavvur kıla almayımız. Çünkü su bunların hammasının asasını teşkil etedi. Orta Asya halkları da bana biz tarihi kitablarda yazıladı. Biz de şu Mora Nahra, yani umman Amudaryo ve Sirdaryo hududlarda halklar öz juda ko'p boshidan bosqinchilik yurishlari bizning hududlarimizga ko'p bir boshqa xalqlarning ko'chib kelishlari kuzatiladi. Buning boisi ham bu ülkede suv manbalarining ko'pligi bo'lganligidan, o'sha daryolarni, buloqlarni, yer osti, yer usti suvlarining ko'p bo'lishi ham o'ziga xos boshqa xalqlarni ham shu hududlarga jalb qilishga olib kelgan. Shuning uchun su tarixi bilan bog'liq masalalar haqida mana ustozim aytib o'tdilarki, o'ziga xos bir katta bir mavzu bu. Insoniyatni suvga bo'lgan munosabati suv resurslarining kamligidanmi yoki shu bizning hududlarda demoqchiman-da? Xo'sh, bizning mintaqamizda, bizning hududimizda suv qanchalik o'rin tutgan va bugun qanchalik ahamiyatli degan savol. Bunga bo'lgan. Agar bunga javob beradigan bo'lsak, Markaziy Osiyo mintaqasi, boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, bugungi O'zbekiston zamini shu jihatlar bilan farqlanib turadiki, ming yillar davomida suvdan foydalanish bilan bog'liq o'ziga xos bir madaniyat shakllangan, irrigatsiya inshootlari tarkib topgan yo bu darajada turli xildagi ulamolar, bilimli mutaxassislar shakllangan bir zamin hisoblanadi. Bizning hududimiz boshqa mintaqalardan shunisi bilan farqlanadiki, suvni biz tabiiy ravishda biz ko'p holatlarda foydalanish imkoniyatiga ega emasmiz. Biz suvdan foydalanish uchun misol uchun dehqonchilik madaniyatida yoki bo'lmasam turli xil o'sha ehtiyojlar, insonlar, hayvonot olami ehtiyojlari uchun foydalanishimiz uchun biz doimiy ravishda suvdan foydalanish uchun sun'iy sug'orish inshootlari, turli xildagi kanallar, ariqlar, zovurlar biz qazib foydalanishimiz kerak. Boshqa mintaqalardan shunisi bilan Yevropa davlatlarida bu narsa aslo. Ya'niki Yevropa davlatlarida yoki boshqa mintaqalarda biz ko'ramizki, tabiiy usulda dehqonchilik qilinadi. Va shuning uchun doimiy ravishda katta-katta ariqlar, kanallar, zovurlar qazish uchun inson mehnati yoki odamlarning mehnatiga ehtiyoj tug'ilgan va odamlar jamoa bo'lib turib, hashar usulida turli xildagi ariq, kanallarni biz qaziganligini ko'rishimiz mumkin. Va bu suvdan foydalanish, suvni qo'llanilishga xos o'ziga xos bir texnologiyalar yaratgan. Bu borada olimlar, muhandislar, turli xildagi suv injenerlari turli tarixiy davrlarda faoliyat yuritganligini ko'rishimiz mumkin. Va bu jihatdan o'zimizda o'sha ming yillar davomida o'sha eng buyuk ulug' daryolarimiz asosida shaharsozlik madaniyatlari shakllanganini ko'rishimiz mumkin. Bu butun insoniyat tarixida birinchi sivilizatsiya o'choqlari, kishilik madaniyatiga xos jihatlar suvlarning bo'yida, daryolarning bo'yida paydo bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. O'sha mashhur Dajda va Furot daryolari yoki Ganga daryosi yoki bo'lmasam bizdagi Amudaryo bo'ylarida yoki Sirdaryo qirg'oqlarida buyuk-buyuk davlatlarimiz, mashhur shaharlarimiz paydo bo'lgandir. Lekin Amudaryoning biz agar tarixga murojaat qiladigan bo'lsak, o'zanini o'zgartirish bilan qator o'sha Xorazmdagi eng qadimgi shaharlarimiz bevosita keyinchalik boshqa hudud, boshqa yo'nalishini o'zgartirib, Amudaryo qirg'oqlarida yangi-yangi shaharlar bunyod qilingan va suv bilan bog'liq turli xildagi eng qadimgi diniy e'tiqodlarda, madaniyatlarda turli ilohalar yoki bo'lmasam suv ilohalari, misol uchun Anaxita bilan bog'liq Zardushtilik dinida va keyingi davrdagi islom dinida yoki bo'lmasam umuman bugungi kundagi hayotlarimizda ham suvga bo'lgan munosabat hattoki e'tiqod darajasida ko'tarilganligini ko'rishimiz mumkin deb. Shubhasiz bu o'rinda o'zbek xalqi madaniyati, o'zbek xalqining an'ana marosimlariga nazar tashlaydigan bo'lsak, suv bilan bog'liq alohida marosimlar bo'lgan. O'sha suv bilan bog'liq o'sha sust xotin marosimini olib ko'rishimiz mumkin. Ya'niki odamlar bahorda yog'ingarchilik bo'lmagan vaqtda suv bilan bog'liq o'sha Allohdan yoki o'sha Tangridan bir suvni so'rab turib murojaat qilishgan va suv bilan bog'liq
qachonki yoki bo'lmasa bayramlarda erta bahorda Navruz kunlari odamlar bir-biriga gullar taqdim qilish bilan birgalikda bir-birlariga suv sepishgan. Ya'niki bu yilimiz suvli, barakali bo'lsin, hosillarimiz mo'l ko'l bo'lsin degan. Suv insoniyatning yoki bizning ajdodlarimizning bir hayot tarzining bir ajralmas bir bo'lagi bo'lganligini biz ko'rishimiz, kuzatishimiz, tarixiy manbalardan o'qishimiz mumkindir. Juda to'g'ri ta'kidladilar. Suvdan foydalanish madaniyati mana hozir tabiiy dehqonchilik deylik. Ko'proq bizda mana to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, sun'iy dehqonchilikka asoslangan, ya'ni sun'iy sug'orma dehqonchilikka asoslangan shu madaniyatni ishlab chiqaruvchi bir xo'jalikni paydo bo'lish bilan suvga bo'lgan munosabatlar o'zgargan. Masalan, buni biz o'sha neolit davri deymiz, arxeologiyada neolit davrida shu dehqonchilik, chorvachilik paydo bo'lishi bilan bu sohalarni rivojlanishda suv ahamiyati katta bo'lgan. Endi bizda aynan tabiiy suvlardan keng foydalanish imkoniyati bo'lmagandan keyin sun'iy sug'orma dehqonchilikni rivojlanishiga bu katta ta'sir o'tkazgan va o'z-o'zidan shu turli inshootlar suv bilan bog'liq bo'lgan inshootlarning kashf qilinishiga olib kelgan bizning hududlarimizda. Nimalar kashf qilingan? Masalan, o'sha anhor yoki bo'lmasa daryolarni to'sib, suvni tepaga o'sha dalalarga olib chiqish kerak. Endi bu uchun to'g'onlar qurish, o'sha charxpalaklar aslabki yoki sepoya, chorpoya usullari asosida, chilpoya degan usullar asosida suvni o'sha band qilib, to'sib, o'sha dalalarga olib chiqish usullari ming yillar avvallar, ya'ni o'sha neolit, bronza davrlarida, so'nggi mana temir davrlarida aholi o'rtasida bunday madaniyatlar, ya'ni suvdan foydalanish madaniyatlari rivojlangan. Shuningdek, suvdan foydalanishda o'ziga xos bizda moddiy madaniyatimizni rivojlanishda ham suvni ta'siri katta bo'lgan. Misol uchun o'sha neolit davrida dastlabki hunarmandchiliklar paydo bo'lgan bo'lsa, aynan shu kulolchilikni paydo bo'lish, ya'ni o'sha tuproqdan bir idish yasash, xo'jalik uchun zarur vositalarni yasashda suvdan foydalanish, ya'ni suvni mo'jizakorligi, suvga bo'lgan munosabatlarda xalqimiz azaldan mana ustozimiz aytganidek o'ziga xos bir tafakkur shakllangan. Bu ular mana haqiqatan shu e'tiqod darajalariga chiqishiga olib kelgan. Mana qadimki o'sha zardushtiylik dinida ham shu suvni o'sha to'rtta unsurning muqaddas sanalishi, o'sha yer, havo, suv va olovga bo'lgan munosabatda suvni o'rni ham alohida ahamiyat kasb etgan. Bu o'z-o'zidan keyinchalik xalqimiz orasida suv bilan bevosita shug'ullanishda o'ziga xos madaniyat yoki bo'lmasa bir ijtimoiy munosabatlarda bevosita suvni ta'siri bog'liq bo'lgan bir an'analar, urf-odatlar shakllanishga olib kelgan. Hozir diqqatingizni ekranga qaratmoqchimiz. Ya'ni bugungi suhbatimizga surxondaryolik olimimiz, tarix fanlari doktor professor Shopolat Shaydullayev onlayn muloqotga chiqyaptilar, video muloqotga. Marhamat, suv haqidagi u kishining fikrlarini ham eshitsak. Keyingi tadqiqotlar, keyingi kuzatuvlar shuni ko'rsatyaptiki, suv lahiyati, suvga topinish, bir xalqdan ikkinchi xalqqa o'tgan yoki bir xalqdan ikkinchi xalqqa ta'sir qilgan degan fikr ham bir jumboqli. Chunki xalqlar ko'p, qadimda ham har bir xalq suv ilohiyatini o'zicha kashf qilgan. Bir xalqdan ikkinchisiga o'tgan degan fikrlar to'g'ri. O'zicha xalq. Chunki insoniyat tasavvur qiling, ertalab turadi, quyoshni ko'radi. Osmon jismlarini ko'radi. Mana bu inson ongiga birinchi ta'sir qiladigan, insonning ruhiyatiga ta'sir qiladigan omillardan bittasi. Shuning uchun quyosh xudosi Mitra. Bu ham xuddi shunaqa. Kunjida ko'p xalqlarda quyosh xudosi bo'lgan, nomlari har xil bo'lsa-da, quyosh ilohiy bo'lgan. Endi suv osmondan tushadi. Yomg'ir holda tushadi, qor holda tushadi. Uni xudo jo'natyapti degan bir fikr bo'lganda, ibtido mana shunda.
Xudacının deyip deyip, Xuday yubur yaptı deyip, rızk roz deyip karagan. Şunun için bayağı bir fikir, başta ayetliyen fikir, bu tügel fikir hesabına. Demek, su, ha, suunu her bir halk öz işe ilahi bilgen. Su Xudası öz işe ilahi bilgen. Şunun için, Orta Asiya halkları da cüda kadimden su ilahi hesablanan. Şimdi köz ilgamas tamamları var da böyle. Köz ilgamas diyen düşündeki su ilahiyatı ne fakat ilahi belki hayat tarzı. Hayat tarzı. Şunun için suunun baş ilahi sıfatında hayat olan insanların hayatı da tutken oraya karabhan belirlerdi. Şimdi suyunu kadimden her bir halk ilahi bilgen deyip ettik. Lekin Orta Asya halkları da bana şu bütün halklar içi de. Şimdi Ariler, şimdi İraniler, halklar birinci suda huza derecesi çıkarken halklardan. Çünkü şu halklar yaratken zardıştirlikte su en büyük, en katta atributlarla bırak saplanadı. Dörtte ilahi nimetin gittisi su. Orta Asya'da halklarının asası tarihi su ile bağlı bugün. İtibar bir. En katta muamma su muamması bugün. Orta Asya'da eğer suyun suvarış bu mesela devletçilik hem şekillenmesidir. Sürün suharış bulmasa, rivajlanış ve sivilizasyalarına erişmesidir. Şunun için irrigasiya tarihi baş amirga edilir. Nega? Nega düşündeki, eğer irrigasiya tizimi, sürün suharış kasasılınca tizim bulmasa, Orta Asya'da yerden bir mertte hasıl alınır. Bir mertte hasıl şey, bahar yağmurlar bile buladırken, yaylağ, dehqonchilikka bir marta hosil beradi. Bir marta hosilda ortiqcha mahsulot foyda bo'lmaydi. Mana shuning uchun O'rta Osiyo xalqlarining tarixi sun'iy sug'orish bilan bog'liq. Qachonki sun'iy sug'orish boshlanadi, yerdan 2 marta, 3 marta hosil olish boshlangandan keyin ortiqcha boylik paydo bo'ladi. Ortiqcha boylik degani bu sinfiy tafovut degani. Ortiqcha boylik bu davlatchilik degani. Mana shu Sünni sığarış kasasılınken devletçilik Orta Asya'da bu şekilde verildi. Devletçilikten irgasiyemle bağlı nazariye, Wittfogel nazariyesi de batılardı fende. Wittfogel nazariyesi de Orta Asya hudutları toluk maskeledi. Atkım ki bana suge bölgen madaniyatını şekillerini şakıdı yapardık. Özüge xos hususiyetlerini sana bütseniz de geldi bana şu madaniyatını. Su özge has hususiyetler şundaki dünyada her bir halkning, her bir milletning hayatıda su muhim ahamiyet kesb etadi. Misal üçün su bilan bağlı türli xildagi an'analar, odatlar bo'lishi mumkin, türli xildagi marosimlar bo'lishi mumkin. Lekin bizning xalqimizda o'zbek xalqining agar tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, boshqalardan ko'proq su bilan bağlı turfa xildagi o'ziga xos bir madaniyat ko'rinishlari, an'analar, urf-odatlar borligini ko'rish mumkin. Bunga birgina misol uchun o'zining bir necha ming yillik tarixga ega bo'lgan miroblik instituti degan bir kasb bordi. Ya'niki mir o'shalarga amir yoki bo'lmasam ob suv, ya'niki suv begi deyishimiz mumkin. Turkichasiga, o'zbekchasiga, ya'niki suv hukmdori bo'lgan, ya'niki mirob ming yillar davomida misol uchun erta bahordan to kuzgacha doimiy ravishda suvni nazorat qilgan, ya'niki kimga qancha suv kerak, qaysi vaqtda qancha suv berish kerak, suvni misol uchun kechasi taqsimlash kerakmi, kunduzi yoki bo'lmasam doimiy ravishda o'sha xalqning xizmatchisi bo'lgan, ya'niki odamlar uchun suv yetkazib beradigan, suvga suvning o'ziga xos bir hukmdori bo'lgan deyishimiz mumkin. Odamlar misol uchun
Murabbinin daimi işte hürmet bacağı getirgen, Murabbinin etken etken degeni degen bulgen. Hatta ki Murabbin'e belirledigen aylık hem, gerçi onge maksuz aylık bilmese de, hasılının malum bir kısımlardan acirete belirgenlik üzde kuruşumuz mümkündür. Ya ki bunu isem, Murabbiler daimi işte erta baharda türlü hıldaki oşa kenarlar, arıklarını tozalash ishlarida ommaviy hashar usullarida hashar marosimlarini boshqarganligini biz ko'rishimiz mumkindir. Yoki bo'lmasam suv bilan bog'liq xalq hayotidagi an'analarga yoki bo'lmasam turli xildagi qadriyatlarga nazar tashlaydigan bo'lsak, ming yillar davomida bizning otalarimiz, bizning momolarimiz, xususan mening ham katta shu enalarimiz doim ravishda aytadiki, suvga tupurmagin, suvga iflos narsani tashlamagin, oqar suv doim ravishda pokiza bo'lish kerak degan bir naql yurardi. Yoki bo'lmasam, suvni doim ravishda, misol uchun eng mo'tabar yoki bir toza saqlash har bir kishi uchun ham farz ham qarz hisoblangan. Suv bilan biz doimiy ravishda misol uchun poklanganmiz, tozalanganmiz yoki o'zimizning o'sha chanqog'imizni qoldirtirgan. Misol uchun doimiy ravishda bizda biz ko'rishimiz mumkinki, xalq maqollari, naqllari, qo'shiqlari yoki bo'lmasam turfa qildagi xalq ertaklari bizda shakllangan. Bularning asosida suv turganini ko'rishimiz mumkindir. Demakki, suv nafaqat madaniyatimizning, xalqimizning yoki bo'lmasam shu o'zbek xalqi, xalq og'zaki ijodiyati, o'zbek xalqi kundalik turmush tarzi bilan bog'liq turfa xil madaniyatlarning bir bo'lagi bo'lganligini va bu madaniyat bugun ham davom etib kelayotganligini biz ko'rishimiz mumkindir. Sizda ham qo'shimcha bor. Yana shu o'rinda aytish mumkinki, mana bizda oqar suvlar bor, keyin yomg'ir suvlari bor. Ba'zi hududlarimizda shu tabiiy yomg'ir suvlaridan ham foydalanish masalasi bizda o'ziga xos bir madaniyat shakllangan. Misol uchun buni biz mana Forish tumanlarida, ya'ni tog'li hududlarimizda shu yomg'ir suvlarini ham saqlash, ularni o'sha o'zini xo'jaligida ishlatish yuzasidan ham o'ziga xos bir madaniyatlar shakllangan. Bu qulfakli hovuzlar degan bir bizda qulfakli qulf, ya'ni suvni bu vaqtda akademik Muhammadjonovni bu bo'yicha kitoblari bor. O'sha yerda ham keltiriladiki, o'sha yomg'irlar yoki bo'lmasa buloqlar bo'lganki, u suvlar oqib ketgan, doimiy uni nazorat to'sish kerak bo'lgan. Shunda o'sha qiyalik joylarda hovuz qilinib va u kelayotgan suvni yo'li to'silgan. Va bu yoki buloqdan tushadigan suvlar yoki bo'lmasa ma'lum bir yomg'ir suvlari bilan bu hovuzlar to'ldirilib zarur holatda aholiga tarqatilgan. Mana hozir ustozimiz aytganlaridek, bu bo'yicha Murabbiylar o'ziga xos bir tuzilma bo'lgan, ya'ni bir tartib qoidalar bo'lgan. Hatto mana shu paytda yo'lda aroqlardagi suvlar ham inobatga olingan. Mana suv berilganda u qachon yetib boradi u dalaga, u yerga singib ketishi, shu yoki o'sha xo'jalikka qancha yeri bor, qancha unga suv talab etiladi yoki bitta shu hovuzlardagi suv qancha hududga yetadi. Mana shu masala juda yaxshi hisob-kitob qilinadi. Katta bir ilm bo'lgan ekan. Albatta, bu o'rinda bitta narsani qo'shimcha qilib ketmoqchi edimki, suv bilan bog'liq katta bir to'g'ri ta'kidladingiz. Ilm bo'lgan katta bir algi bilim, madaniyat shakllangan. Misol uchun biz bugun ko'p jihatlardan Amerikani, Yevropani misol qilib keltiramiz. Lekin tasavvur qilib ko'ring, bundan ming yillar oldin bizning otalarimiz, bobolarimiz suvni qanday qilib suv quvurlari orqali misol uchun yetkazib berish. Misol uchun bugun vodoprovod tizimi deymiz yoki kanalizatsiya tizimi deymiz. Mana Axskentda Qoraxoniylar davriga 9-11 asrga oid o'sha qadimgi o'sha vodoprovod tizimi suvning o'sha Kosonsoy havzasidan qanday qilib o'sha qadimgi Axskent shahriga olib kelganligi to'g'risida topilmalar chiqqan. Yoki Afrosiyobda ko'radigan bo'lsangiz, Afrosiyobda ham sopoldan qilgan quvurlarda suvni olib chiqishganligini ko'rishimiz mumkin. Uzoqqa borishni hojati yo'q. Benket mana shu Toshkentning o'zida, Toshkentning o'zida misol uchun qanchalik suv inshootlari turli xil, nafaqat kanal, ariqlarni qazish, balki buni joyiga yetkazib berish. Ming yillar davomida suvdan qandoq qilib foydalanish, turli xildagi o'sha vodoprovod tizimi, kanalizatsiya tizimiga xos bo'lgan
xususiyatlar bizde şekillengeligini, asas salingeligini ko'rishimiz mümkün. Demek bu su bilan bağlıq bilimler. Misal üçün suni qanday qilib yuqori nuqtaga olib chiqish mumkin yoki bo'lmasam shunday dehqonlar usta bo'lganki, kunduz kuni suv qo'ysa, quyoshda suv parlanib ketadi. Shuning uchun oqshom paytlari suv kechki payt sug'orish tizimlari bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam, Nabijon boya juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdiki, suvning turli shakllari bor. Ya'niki, misol uchun oqar suv deymiz yoki bo'lmasam, yomg'ir suvlardan to'plangan suv, bulardan tashqari yer ostidan chiqadigan buloq suvlar vardır. Yani şunun için bizning otalarımız, babalarımızda suvni ikkiga bo'lishgan. Oq suv va qora suv. Oq suv deganda doimiy ravishda tog'lardan oqib tushadigan, tabiiy ravishda keladigan, pishib toshlarga urilib kelayotgan suvni bu oqar suv, oq suv deyishgan. Qora suvni esa bevosita yerning ostidan, buloqlardan chiqadigan suvni qora suv deyishgan. Hattoki bizning misol uchun mening buvim yoshlik paytimdan doim eslardimki, ya'ni ki Farg'ona vodiysining o'sha jannat makon go'shalaridan biri Namangan viloyatining Kosonsoy tumanida katta bo'lganman. Tog'li hudud edi bizning qishlog'imiz, Ravot qishlog'i. Shunda doim ravishda yoshlik paytimizda aytishardiki, ariqdan, ya'ni qishlog'imizda shu katta ariq oqib o'tadi. Ariqdan olib kelib turib choy qo'yinglar dedi. Biz ariq birmuncha sal uzoqroq bo'lganligi uchun o'sha yerning ostidan chiqqan o'sha vodoprovoddan suvni olib bersak, buvimiz aytardiki, sen bu gal ariqdan olib kelmasan, qanday qilib bildi ekansak, demakki bizning otalarimiz, buvilarimiz suvning ta'midan berishgan. Keyinchalik men o'rganishlar asosida shu narsaga amin bo'ldimki, ya'niki oqar suv bevosita tog'lardan erib, o'sha muzlar, qorlar erib, toshlarga urilib, kelish jarayonida pishar ekan. U pishgan suv deyilar ekan. Bu suvni esa qora suv deyilar ekan. Hattoki o'shundan tarkibidagi o'zgarishlar ham ma'lum bir ma'noda o'sha oqar suvniki foydali ekan. Uning ta'midan, uning ichish jarayonida anglab olish mumkin ekan. Shuning uchun demak, bizning bu ham xalqning bilimlari, xalqqa xos bilimlar. Bu bilimlar o'z-o'zidan shakllanmaydi. Ma'lum bir narsada nafaqat kitob o'qish orqali, orttirilgan tajriba orqali, otalardan, momolardan olingan bilimlar orqali mening nazarimda bular o'zlashtirilgan. Shu o'rinda bitta yana o'zbeklarda bir gap bor-ku, suv yetti dumalasa halol bo'ladi, toza bo'ladi deyishadi. Shu siz aytgan pishgan suvga xosmikan bu deyman-da. Balkim shundaydir, lekin bu haqiqatan ham ma'lum bir ma'noda o'sha suvni yapon olimlari maxsus o'rganishgan. Suvni bu tirik mavjudot deydi. Suvga qarab turib tajriba o'tkazishgan. Tajriba jarayonida doimiy ravishda suvga yaxshi so'zni, misol uchun yaxshi bir gaplarni gapirsangiz, doimiy ravishda undagi algi quvvatdorlik ko'p bo'ladi. Agar yomon so'zni, yomon gaplarni gapiradigan joydagi suvlarning ma'lum bir ma'noda yomon bir nima xususiyatlari bo'ladi, odamga zararli xususiyatlari bo'lishi mumkin degan farazni keyin tarkibini o'rganda, misol uchun tirik suv o'lik suv degan tushunchalar ham bor. Misol uchun u go'yoki o'sha tirik suvdir. Ya'niki suvni ham ma'lum bir ma'noda o'sha yetti dumalasa halol bo'ladi deganda, u qaysidir bir jihatdan uning o'sha poklanishi yoki bo'lmasam uning o'sha tarkibining ma'lum bir ma'noda o'sha mukammallashish bilan bog'liq bo'lsa kerak. Lekin boshqa tomoni borki, biz bugun mana shu otalarimizdan, bobolarimizdan ko'plab qolgan naqllarni, suv bilan bog'liq madaniyatni biz bugun unutmoqdamiz. Bugun dunyodagi o'sha 120 ta suvga ehtiyojmand mamlakatlar orasida O'zbekiston 40-chi o'rinda turadi va bu jihatdan biz bugun bizning mintaqa yaqin kelajakda suvga eng ehtiyoji katta bo'ladigan, eng suvga katta biz ularga ehtiyoj sezadigan mintaqalardan biridamiz. Nemis olimlari o'sha mashhur o'sha Tangiritog'dagi o'sha erimas abadiy deb hisoblangan muzliklarni bu o'rganishganda, har yil 1 metr davomida muzlar bugun kamayib boryapkanligini, suv zaxiralari bugun kamayib, birmuncha yo'qolib boryapkanligini, dunyodagi chuchuk suv zaxiralari cheklangan. Demakki, biz bugun mana bu suvni qadrlash madaniyatini, suvni e'zozlash madaniyatini yana bir qayta tiklashimiz kerak. Chunki yaqin kelajakda yana bir 50 yilda suvga bo'lgan ehtiyoj, misol uchun transchegaraviy muammolarni yanada bir keskinlashtirishi mumkin. Chunki suv zaxirasi baribir
çekilengen bundan faydalanış ne, ondan kanday onun kadirlanış madeniyatını biz keng joriy qilishimiz kerak. Bizga tabiat inom qilgan bir muqaddas unsurlardan biri ekan. Suvdan olingda va fikrlarimizni keyin yana to'ldiring. Rahmat. Haqiqatan to'g'ri aytdilar mana ustozimiz. Endi mana ilm darajasiga ko'tarilgan deyildi suvdan foydalanish. Mana 10-asrda tog'dan oq tushadigan suvlardan foydalanish, bundan bo'yicha katta-katta to'g'onlar qurish ilmi ham bizda rivojlangan. Mana 10-asrda xon bandi suv ombori qurilgan. Bu yerda o'sha suvni bosimi, suv katta hajmdagi suv yig'ilganda uni saqlash, uni tarqatish masalalari juda kuchli ilmiy unga demak asoslanib bu ishlar qilingan. 17-asrda ana fransuz fiziki Pascal o'zi suvning bosimi to'g'risidagi qonunni yaratgan va o'sha yerda suvda bosim borligini va buni suvdan katta hajmdagi suvni bir yerga jamlash, undan foydalanish, umuman shu to'g'onlarni qurishda buni inobatga olish zarurligi haqida u yozgan, ya'ni ilm qilgan. Vaholanki bundan o'sha 700 yil avval bizni ota-bobolarimiz buni amalda sinab ko'rib, shu ilmni amalda qo'llaganliklarini ko'rishimiz mumkin. Endi mana hozir aytildiki, shu suvdan foydalanish madaniyati masalalarida qadimdan shu xalqimiz qaynonalar kelinga ariqqa qarab supurma deyilgan, ya'ni ariqdan toza suv oqadi, oqar suv. Chunki butun o'sha ichimlik suvi, butun o'sha yeb ichish, ovqat tayyorlashlar ham shu suvlar bilan bog'liq bo'lgan. Avestoning o'sha Videvdat kitobida yoziladiki, masalan biror o'lik jasadni yoki bo'lmasa narsani suvga tashlasa, bu ma'lum bir darajada ijtimoiyatda shu jazolanganligini insonlarni suvga agar ular yomon munosabatda bo'lsa. Yuqorida mana ta'kidlandi 7 dumalasa toza bo'ladi. O'sha yerda ham yozilgan, men bir guvoh bo'ldim. Ya'ni tushgan joydan agar nimadirni olib tashlansa, o'shadan 7 qadamgacha bu suv harom bo'ladi. Keyin u yog'idan foydalansa bo'ladi degan joylar bor ekanda, balkim o'shandan kelib chiqqan. Aytmoqchi bo'lganim, shunda suvning tarkibi o'zgarsa kerak deb o'ylayapman-da. Uni bekorga bu maqol, bu tushuncha kelib chiqmagan degan bir xulosa bor hozir sizlar aytganlaringizdan keyin. Shunday suv bilan bog'liq falsafa ham shakllangan. Misol uchun Nabijon Zardushtilik dinida dedi. Islom falsafasiga qaraydigan bo'lsangiz, Islomning o'sha muqaddas kitobi bo'lgan Qur'oni Karim, hadislarda ham suv doimiy ravishda qadrlanishi, e'zozlanishi, suv bilan bog'liq turli xildagi bir qarashlar aks etganligini ko'rish mumkin. Tug'ilish, nikoh, motam marosimlarini nazar tashlaydigan bo'lsak, uch turkum marosimlarda ham men umumiylikni topishga harakat qilganman. Bulardan biri insonni marosimiy poklash marosimidir. Ya'niki inson tug'ildimi, o'sha 40 kungacha bo'lgan davrda marosimiy chaqaloqni o'sha cho'miltirilishadi. Ya'niki uni keksa onalarimiz, momolarimiz turli xildagi inson tanasi uchun foydali bo'lgan narsa, tuproq qo'shadi, qayerdadir tilla, kumush tanga qo'shish mumkin, Toshkentda qo'shishgan yoki boshqa mintaqalarda tuz qo'shishadiki, chaqaloq doimiy ravishda sog'lom bo'lsin degan ma'noda. Yoki bo'lmasam kelin kuyovni agar nikoh to'yi marosimidan oldin marosimiy poklash, yuvinish bilan, yuvintirish bilan bog'liq marosimlar yoki kimdir vafot qilgandan keyin bevosita uni marosimiy o'sha suv orqali poklash amallari bajariladi. Lekin agar buning qanday umumiyligi bor degan bir fikrga keladigan bo'lsak, bu go'yoki bizning otalarimiz insonni bir yosh bosqichidan bir hayotning muhim bir jihatdan ikkinchisiga o'tishganligini marosimiy suv orqali poklagandir. Demak, bizda qanchalik bilimlar, xalqning bir tafakkurida qanchalik bir suv bilan bog'liq an'analar bor ekanligini ko'rishimiz mumkindir. O'sha Volkswagen fondining xalqaro proyekt jarayonida men Sirdaryoning o'sha boshlanishi o'sha Norin daryosidan tortib toki quyilish orolga quyilish nuqtasigacha toki Orol dengizigacha borib turib turli xalqlarda o'sha qirg'izlarda, o'zbeklarda, tojiklarda, qozoqlardagi suv bilan bog'liq madaniyatni o'rgandik. 5 yil davomida o'rganish jarayonida umumiy jihatlar shundaki doimiy ravishda
o'sha daryolarning, kanallarning bo'ylarida yashaydigan aholi doimiy ravishda suv bilan bog'liq turfa xildagi o'sha bahorda bir xil anilar, hashar bilan bog'liq anilar o'tkazilishi. Tozalash ishlari. Tozalash ishlari, poklash ishlarini ko'rdik. Yoki bo'lmasam marosimlarda, anilarda suv doim qadrlanishini ko'rdik. Hozir yana bir bor e'tiboringizni ekranga qaratmoqchimiz. Suvning ilohiylashtirilishi, suvning o'sha kul darajasiga chiqishi, suvga e'tiqod qilinishi bu insoniyatning eng qadimgi davrlariga borib taqaladi. Oddiy tabiat kuchi sifatidan din darajasida takomillashgan din darajasidagi suvning o'rnini biz eng qadimgi davrdan bugungi davrgacha kuzatishimiz mumkin. Buni yorqin misoli Avestada ko'rinib turadi. Avestada bir qancha o'sha suv bilan bog'liq bo'lgan, muqaddaslashtirilishi bilan bog'liq bo'lgan satrlarni uchratish mumkin. Eng katta qismlardan biri bu Avestaning yasht qismidagi obon yasht, ya'ni 5-chi yasht hisoblanadi. Ardi sura Anahitaga bag'ishlangan yasht hisoblanadi. Mana shu yerda yashtlarning ichida o'zining tarkibi bo'yicha eng katta ikkita yasht bor. Birinchisi bu Mitraga bag'ishlangan alqon bo'lsa, ikkinchisi Anahitaga bag'ishlangan alqon hisoblanadi. Demak, O'rta Osiyo xalqlarining e'tiqodida haqiqatan quyosh va suvning nihoyatda qanchalik muhim ekanligini ko'rib o'tish mumkin. Endi suvning haqiqatan ilohiylashtirilganida zardushtlik misolida ko'plab misollar bilan ko'rib o'tish mumkin. Misol uchun suv barcha dinlar qatori zardushtlikda ham poklovchi vosita hisoblangan. Suvdan qudrat sifatida foydalanishgan. Suv hayotning asosiy manbai sifatida ko'rilgan. Masalan, Anahitadan yordam olish uchun foydalanishgan bo'lsa, ya'ni unga qurbonliklar keltirilgan. Nafaqat odamzod, hattoki ba'zi ikkinchi darajali, ya'ni past toifali ma'budlar ham Anahitadan kuch so'rab, yoki o'sha mifologik qahramonlar ham Anahitadan kuch so'rab, unga qurbonliklar keltirganligi aytib o'tiladi. Yana suvning o'sha iloh darajasi ko'tarilishi bilan bog'liq yana e'tiborli jihat borki, suv hosildorlik ilohi vazifasini ham bajargan. Va shu bilan birga bu yerda juda katta bir falsafani ko'rib o'tish mumkinki, suv ilohlari deyarli barcha dinlarda, qadimgi xalqlarda ayol obrazida ifodalangan. Ya'ni ayolning o'sha yaratuvchanligini mifologiyada, agar masalan o'sha hayotning davomiyligini insoniyatda ayol misolida ko'rib o'tish bo'lsa, mana shuni demak ayol ma'budlar misolida suv ilohlarini tasvirlashgan. Mana shu Anahita ham bundan mustasno emas. Buni ko'rish mumkin. Bu xalqning mifologiyasida, uning og'zaki ijodida, uning qarashlarida har xil shakllarda saqlanib qolgan. Biz buni ko'rishimiz mumkinki, masalan, bugungi kungacha o'sha O'rta Osiyo xalqlarida, jumladan o'zbek xalqida o'sha suvga bo'lgan ehtiyojning sust xotin degan masalan o'sha qo'shiqlarda saqlanib qolinishi yoki yomg'ir chaqirish, iltijo qilib suv so'rash dehqonchilikda ko'rib o'tish mumkin. Bunaqangi holatda ko'p ko'rish mumkin. Suv bilan bog'liq bo'lgan Avestada yana bitta jihatki, masalan, yovuzlik bilan ezgulikning kurashi ham yomg'ir misolida ko'rsatilgan. Masalan, jangchi qiyofasida, o'sha jangchilarning homiy sifatida haqiqat, adolat xudosi hisoblangan Mitra ahrimanga qarshi kurashda, ya'ni yovuzlik kuchlariga qarshi kurashda chaqmoqdan foydalangan. Buni xalqning mifologiyasida o'sha qadimgi xalqlar, ya'ni Mitra yovuzlikka qarshi kurash boshlandi. Bu kurashning oqibatida, demak, o'sha rahmat bo'lgan yoki o'sha hosil bo'lgan ezgulikning timsol sifatida yomg'ir yog'ishni ko'rsatishgan. Ya'ni o'sha chaqmoqning chaqishi, yomg'irning yog'ishi va undan keyingi kamalakning ko'rinishi bu ezgulikning yovuzlik ustidan g'alabasi misolida ko'ringan. Buning yorqin ifodasi suvning osmondan tushishi, yerdan hayotning unib o'sishi. Mana shu ikki olam, yer va osmon olami o'rtasidagi vositachi, ya'ni hayotni tiriltiruvchi asosiy vosita sifatida suvdan foydalanish, ya'ni suvni tasavvur qilish bo'lgan. Shu nuqtai nazardan suv ibodatxonalari, ya'ni suvga bo'lgan e'tiqodni shakllantirib borishgan. Buning ko'plab misollarni keltirish mumkin. Garchi zardushtlikdan keyingi davrda Budda dini, boshqa dinlarning tarqalishi va O'rta Osiyoda islomlashuvi, ya'ni musulmon aholining ko'payishi va asosiy dinga aylanishdan qat'iy nazar, O'rta Osiyo xalqlarida suvga bo'lgan e'tiqod, suvning muqaddaslashtirilishi attributlari
İslam dininde yani Müslüman cemaatinin tarkibi diye saklanıp kalıyor. Bunu yavaşça misal sıfatla bugün kongeçe uşa ziyaretgahlarda havuzların boyulışı, mukaddeslaştırılışı, bloklarının mukaddeslaştırılışı, su bilen yok ki adli misal için ayrıca mümkün ki uşa davolaşta hatta ki doğulardan faydalanışta sularga dam solunışı. Ne için aynen su? Mana şu cihatlar yani uşa kadımdan demek davrlarda uzgarışı, şekli uzgargarı bilen mazmun uzgarmaganligini ko'rib o'tish mumkin. Va albatta suvlarning poklanishi, suvlarni nihoyatda o'sha e'zozlash, demak islomgacha ham, eng qadimgida hattoki zardushtiylikdan oldin ham o'rta xalqlarda nihoyatda muhim bo'lganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Buni bir qancha dalillar misolida demak ko'rish mumkin bo'ladi. Umuman olganda suv bu odamzodning o'sha tiriklikka bo'lgan asosiy manba sifatida, ya'ni asl hayotning manba sifatini ko'rishgan va uni osmondan Xudoning bir rahmati, ya'ni Xudoning bir mehribonchiligi, hayotning davomiyligi sifatida ko'rish odat bo'lib qolgan hisoblanadi. Ko'rsatuvimiz boshlanishidan avval bir narsani aytib o'tdingiz. Bizning hududlarda suv bilan bog'liq boshqa davlatlarda uchratmaydigan kasblar paydo bo'lgan. Mana bitta mirob haqida aytib o'tdingiz, lekin quduq qazuvchilar, ariq qazuvchilar, haqiqatan ham o'ylab ko'rsam, Yevropa davlatlarida bo'lganimda men ariqlarga ko'zim tushmadi. Ular hammasi dengizga qarab boradi, o'sha suvlar. Ariqlar mana bizda hozir bir paytlar o'sha non oqizoq o'ynab bolalar o'sha nonlarni oqizib yegan ariqlarimiz bugun ifloslanib ketgan, lekin bizda ariqlar bor. Demak suv olib chiqish, suvni olib borish ma'lum bir mehnat talab qilgan. Yevropa davlatlarida bu narsani kuzatmaymiz. Demak ularda bizdagi bugungi muammolar yo'qmi? Ularda bo'lishi mumkin emasmi? Shundayki juda ma'lum bir ma'noda to'g'ri savolni berdingiz. Ya'niki bugun nima Yevropa mamlakatlarida yoki bo'lmasa o'sha qator boshqa hududlarda, boshqa mamlakatlarda bu muammolar yo'qmi deganda, ya'niki dünya şunda yer şehre tutulgen ki biz geografiya faniden, türlü xildagi o'sha başka ilimlerden bilemiz ki her bir hudud o'ziga xosligi bilan farqlantiradi. Yani ki markaziy Osiyo mintaqasi, misol uchun keskin o'sha kontinental mintaqada joylashganligi uchun, yani ki bizda o'sha suv zaxiralari cheklanganligi, ma'lum bir ma'noda o'sha turli xildagi o'sha tabiiy iqlimiy sharoit ma'lum bir ma'noda turli xildagi kanallar, ariqlar, zavurlarni qazishga ehtiyojini tug'dirtirgan va bu jihatdan bugun o'sha yanada dolzarb bo'lib turibdiki, bizda ya'niki shu bilan bog'liq, ya'niki suv bilan bog'liq ilmlarni yanada rivojlantirishni talab qilmoqda. Biz bugun aynan boshqa mintaqalardan farqli jihatimiz, biz bugun suvga ehtiyoj ham ortib bormoqda, suv zaxiralari ham kamayib bormoqda. Shunda eng unumli, eng qulay, eng foydali bir suvdan foydalanish mexanizmlarini ishlab chiqish kerak. Siz yaxshi bilasizki, Nurotadagi mashhur sardoba yoki bo'lmasam turli qarshi sardobalari, cho'l mintaqalarida, boshqa joylarda o'sha ya'niki suvni ariq kanallar bilan to'plash imkoni bo'lmasa, sardoba ya'ni orqali yomg'irlar asosida suvlarini to'plagan. Bu ham o'z-o'zidan bo'lmagan. Bu ma'lum bir ma'noda bilim, tajriba asosida shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. Lekin afsuski, yana bir bor aytamizki, biz o'sha ildizlarimizdan uzoqlashdik. Biz bugun ko'p holatlarda mana bu tarixiy ildizlarimizdan uzoqlashganligini ko'rishimiz mumkin. Lekin mustaqillikka erishgandan keyin ko'plab o'sha sardobalar qayta bir tiklanganligini ko'rishimiz mumkin. Bu o'ziga xos bir bizning madaniy merosimiz, bizning milliy tariximizni ko'rsatuvchi bir jihatlar deb aytishimiz mumkin. Bizning ajdodlarimiz nafaqat bu yerda, biz bilamizki o'sha mashhur o'sha Nil daryosidagi suv o'lchagichlarini qaysi davrda tuzib bergan Farg'oniyni bilishimiz mumkin. Ko'plab ajdodlarimiz suv ilmlarini bir necha yillar davomida o'zlashtirgan. Biz bugun o'sha mashhur o'sha Fanlar akademiyasi Sharqshunoslik institutining qo'lyozmalar fondiga nazar tashlaydigan bo'lsak, suv bilan bog'liq o'sha miroblik kasbi bilan bog'liq turli xildagi
qo'lyozmalar, manbalar, tarixiy asarlarni biz ko'rishimiz mumkin. Mana yoningizda turgan sizni tadqiqotlaringiz mahsuli bo'lmuş kitobda suv haqida qanday yangi gaplar bor? Biz bilmagan. Eski-yu, lekin bugun sizni tadqiqotlaringiz natijasida o'sha o'tmishdan, ibtidodan olib kelingan. Nimalarni ko'rishimiz mumkin? Biz bu kitobni o'zbek madaniyatida suv deb nomladik. Nima uchun o'zbek madaniyatida suv deb nomladik? Biz bunda umuman şu o'zbeklarning eng qadimgi tarixidan boshlab bugungi kungacha bog'liq bo'lgan suv bilan bog'liq madaniyatini berishga, o'rganishga, tadqiq qilishga harakat qildik. Biz bunda şu o'zbeklarning o'sha birinchi bo'lib turib eng qadimgi diniy e'tiqodlari qarashlarda, misol bilan suv bilan bog'liq qanday e'tiqodlar bo'lgan, an'analar bo'lgan, o'sha qadimgi zardushtilik dinidagidan tortib turib, islom dinida qanchalik suv bilan bog'liq bilimlar borligini, keyingi qismlarimizda o'zbek xalqining o'sha bevosita oila turmush marosimlarida, ya'niki tug'ilish, nikoh va motamda suvning tutgan o'rni va bundan keyin yana biz bir muhim jihatga e'tibor berdikki, o'zbek xalq og'zaki ijodiyatida misol uchun bu bizning kashfiyotimiz emas, xalqning o'sha qo'shiqlari, maqollari, naqllarida suv qanday vasf etilgan yoki tasvirlangan yoki suv bilan bog'liq qanday bizning xalq bilimlarimiz bor. Bularni o'rgandik yoki bo'lmasam biz keyingi qismlarda suv bilan bog'liq bugun qanday muammolar turibdi, ya'niki qanday biz suv bilan bog'liq muammolarni biz yechishimiz kerak degan savollarga baholi qudrat javob berdik. Va buning natijasi o'laroq biz bir narsani ma'lum qilmoqchimizki, biz bizning xalqimizning suv bilan bog'liq bilimlari kecha yoki bugun shakllanmaganligini, bu bilimlar bir necha ming yillik tarixga ekanligini va bu bilimlar doim ravishda ajdodlardan avlodlarga meros tariqasida o'tkazilganligini va bu meros turli ko'rinishlarda, misol uchun turli an'analar bo'lishi mumkin, marosim bo'lishi mumkin, turli xildagi odatlar tariqasida biz ko'rishimiz mumkin. Oddiy kichik bir detalni sizga aytib beraman. Ya'niki o'zbeklarda doimiy ravishda suv bilan bog'liq, misol uchun uyga biror bir mehmon kelsa, mehmonni o'sha qo'liga suv qo'yib poklash odati bor va doimiy ravishda 3 marta suv quyiladi va uzib-uzib quyilish kerak deyiladi va kelinlar yoki bo'lmasam yosh bir o'g'il bola mehmon kelsa, o'sha kichik bolalarga o'rgatiladi. Qo'lda yuvilgan suvning qolgan qismini ham doimiy ravishda to'g'ri kelgan joyiga to'kilmagan, qaysidir mevali daraxtning tagiga yoki chekka joyiga to'kish an'anasi yoki odati bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Bu kichik-kichik detallar asosida oilada suv bilan bog'liq madaniyat shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'niki biz nafaqat o'sha xo'jalik hayotida, dehqonchilik yoki chorvachilik yoki boshqa sohalarda hunarmandchilikda suvdan foydalanganmiz. Misol uchun uyda o'tirgan kelinlarimiz, qizlarimiz turli xildagi so'zanalarni, kashtalarni chiqishgan va shu tadqiqotlarni olib borish jarayonida turli xildagi so'zana va kashtalarda suv yo'li yoki suv ramzlarini biz ko'rdik va bu nima ekan, nima uchun suvda mana bu kashtalar nomi kashtalarni suv yo'li deyilishadi. Mana bu o'zbek kashtalarida misol uchun mana bu yerda baliq aks etgan bo'lsa, bu yerda mana bu chetidagi hammasi suv yo'li deyiladi. Nima uchun bu suvga o'xshab bu abadiylik ramzi, ya'niki hayot doimiy ravishda bu kashtaning egasining hayoti uzoq davom etsin, abadiy bo'lsin degan ma'noni, mazmunni kasb etgan ekan. Demak, suv nafaqat bizning kundalik hayotimizning, balki ijtimoiy hayotimizning yoki madaniy hayotimizning ham bir ajralmas bir bo'lagini tashkil qilganligini biz ko'rishimiz mumkindir. Ya'niki odamlar bir-birlarga niyat tilak aytishganda suvday serob bo'ling dedik, suvday boqiy bo'ling yoki suvday doimiy ravishda sizga suvday bir hayot tilayman deydi. Bularning mazmun mohiyatida doimiy ravishda suvning qanchalik bir qadrlanganligini, muhim ahamiyat kasb etganligini biz ko'rishimiz, bilishimiz mumkin ekan. Rahmat bugungi qiziqarli ma'lumotlar uchun, suv haqidagi bir qiziqarli dalil isbotlar uchun sizlarga rahmat. O'ylaymizki, suv haqidagi bizni tomosha qilib turgan muxlislarda ham suvga bo'lgan munosabat bir qadar o'zgaradi. Lekin ko'rsatuvimiz ibtido deb atalgani bilan ko'rsatuvning intihosi bor. So'nggi xulosalarga yetib keldik. Marhamat. Haqiqatan bugun dolzarb bir mavzu haqida gaplashdik. Suvni ahamiyati hayotimizda
judayam qadimga bor taqalishi, suv bu nafaqat ma'naviy hayotimizni, balki moddiy hayotimizda ham juda katta o'rin tutishini va bugungi kungacha o'tib kelayotganligini va suv bilan suvga oid madaniyat aynan bizda bizga zarur ekanligini va bugungi kunda O'zbekiston hududida O'zbekistonda yoshlar tarbiyasida suv bilan bog'liq madaniyatning shakllanishi zarur ekanligini guvoh bo'ldik va bu kelajakda bunday bilimlarning yoshlarda bo'lishi, ta'lim tarbiyamizda aks etib borishi o'ziga xos bir ma'naviyatni shakllanishida ahamiyati kattadir. To'g'ri ta'kidladingiz, haqiqatan ham har bir narsani ibtidosi va intihosi bordek. Biz bugun suvga bo'lgan munosabatlarimizni, suvga bo'lgan qarashlarimizni agar o'zgartirmaydigan bo'lsak, yaqin kelajakda suv bilan bog'liq juda jiddiy muammolar paydo bo'lishi mumkin. Shu jihatdan xalqimizning har bir vakiliga suvga bo'lgan qarashlarini o'zgartirishini, ming yillar davomida otalarimiz, bobolarimiz saqlab kelgan, amal qilib kelgan suv bilan bog'liq bilimlarni, turli xildagi rasm-rusumlarni, an'analarni qayta tiklanishini tilab qolaman. Bugungi tashrif uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Yangi mavzularda sizni mana shu studiyada yana kutib qolamiz. Rahmat. Salomat. Hurmatli tomoshabin, bugun biz suv ibtidosida bo'ldik. Yerga hayot bergan, bir umr sizu bizga hamrohlik qilib, bizning hayotimizni ta'minlab kelayotgan suvga bo'lgan munosabatingiz umid qilamizki, mana shu ko'rsatuvdan keyin yaxshi tomonga o'zgaradi. Biz yana bir bor sizga eslatamiz. Ko'rsatuvimizning nomi Ibtido. Maqsadimiz ildizlarga qaytish va biz ana shu yo'ldamiz. Ko'rsatuvimizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.